Rossiya prezidenti Vladimir Putin bu yil parlamentga murojaat yo'llamaydi. Zelenskiyning Washingtonga tashrifidan qanday maqsadlar ko'zlanmoqda? Qozog'iston hukumatı 3 tomonlama gaz ittifoqining tuzilishi unga taklif qilinadigan shartlarga bog'liq bo'lishini aytdi. O'zbekiston Afg'oniston yo'lidagi transport logistika hubi xalqaro maqom oladimi? Assalomu alaykum. Kun yakunida Daryo o'z jamoasi bugunning eng muhim voqealaridan sizlarni xabardor etadi. 2022-yilda Vladimir Putinning Federal Majlisga murojaati bo'lmaydi. U keyingi yilga qoldirildi deb xabar beradi Kommersant nashriga. Prezident ma'muriyatidagi vaziyatdan yaxshi xabardor manba jurnalistlar bilan suhbatda frontdagi vaziyat aniq bo'lganidan keyingina prezident parlamentda nutq so'zlagani ma'qulroq ekanini aytdi. Vladimir Putinning murojaati har doim kelajakning ma'lum bir tasviri bilan bog'liq deb tushuntirdi boshqa suhbatdosh. Uning qo'shimcha qilishicha, murojaatda jumladan Ukrainadagi urush haqida gapirish kerak. Bu haqda esa prognoz qilish qiyin bo'lmoqda. Keyinroq Rossiya prezidentining matbuot kotibi Dmitriy Peskov jurnalistlarga Putin 2022-yilda Federal Majlisga murojaat yo'llamasligini tasdiqlagan. Ayni vaziyatda Rossiya Xavfsizlik kengashi raisi o'rinbosari sobiq prezident Dmitriy Medvedev Xitoy rahbari Si Szinpin bilan uchrashdi. Pekindagi davlat uyida bo'lib o'tgan uchrashuvda o'rinbosar Xitoy rahbariga Rossiya prezident Vladimir Putinning murojaatini yetkazdi. Sobiq prezidentning ma'lum qilishicha murojaatda Rossiya-Xitoy siyosiy muloqoti va amaliy hamkorligining misli ko'rilmagan darajasi qayd etildi. Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy 21 dekabr kuni AQSh prezidenti Joe Biden bilan uchrashish uchun Washingtonga bordi. Bu haqda CNN manbalariga tayanib xabar beradi. Oq uy Ukraina prezidenti Vladimir Zelenskiy Washingtonga tashrif buyurishini va Kongress ikkala palatasining qo'shma sessiyasida nutq so'zlab chiqishini tasdiqladi. Oq uyning yuqori martabali amaldori 20 dekabr kungi brifingda ma'lum qilishicha, bugungi uchrashuv chog'ida ikki davlat rahbarlari frontdagi keyingi harakatlar, ukrainalik askarlarni tayyorlash imkoniyatlari, Rossiyaga qarshi sanksiyalar va eksport nazorati, iqtisodiyot va energetika sohalarida yordam, shuningdek, gumanitar yordam masalalarini muhokama qiladi. Ayni vaziyatda Oq uy Ukrainaga 2 milliard dollarlik yangi yordam paketini e'lon qilgan. Unga Patriot havo hujumiga qarshi mudofaa batareyalari kiradi. Qozog'iston Rossiyadan Qozog'iston, Rossiya Federatsiyasi va O'zbekiston o'rtasida gaz ittifoqi bo'yicha alohida tashkilot tuzish haqida qandaydir rasmiy takliflar olmagan. Hozircha bu gaz savdosi jarayonlarini integratsiyalash bo'yicha bir g'oya xolos. Bu haqda Qozog'iston Tashqi ishlar vaziri o'rinbosari Almaz Aydarov ma'lum qildi. Uning ta'kidlashicha, hamma narsa Qozog'istonga taklif qilinadigan shartlarga bog'liq bo'ladi. Qozog'iston tashqi ishlar vaziri o'rinbosarining so'zlariga ko'ra, gaz bo'yicha alohida tuzilma yoki davlatlar aro ittifoq tuzish masalasi hozircha ko'tarilgani yo'q. Eslatib o'tamiz, noyabr oxirida Rossiya va Qozog'iston prezidentlari Vladimir Putin va Qosim Jo'mart To'qayev Moskvada uchrashuv o'tkazib, Rossiya, Qozog'iston va O'zbekiston ishtirokida 3 tomonlama gaz ittifoqi tuzishni muhokama qilgan edi. Birlashgan Millatlar Tashkiloti Xavfsizlik Kengashining Afg'onistondagi vaziyatni muhokama qilishga bag'ishlangan yig'ilishida O'zbekistonning BMTdagi doimiy vakili o'rinbosari, muvaqqat ishlar bo'yicha vakil Nurulla Abdullayev O'zbekiston tomonidan Afg'onistonda uzoq muddatli tinchlik o'rnatish borasida amalga oshirilayotgan chora-tadbirlar haqida ma'lumot berdi deb xabar qilmoqda Dunyo axborot agentligi. O'zbekiston Taliban harakati bilan muloqot orqali so'nggi 25 yil ichida birinchi marta shimoliy viloyatlarda qizlar uchun maktablar ochishga, Pokiston dengiz bandargohlari va Afg'oniston orqali yuk tranzitini yo'lga qo'yishga muvaffaq bo'ldi. Shu bilan birga, o'tgan 10 oy davomida mazkur tranzit yo'nalishi bo'yicha har ikki yo'nalishda 600 ming tonnaga yaqin yuk tashilgan bo'lib, hech qanday xavfsizlik hodisasi kuzatilmagan. Termiz shahridagi ko'p funksiyali transport logistika hubi orqali ushbu yo'nalishdagi xalqaro sayyor harakatlar muvofiqlashtirilayotgani qayd etilib, ushbu hubga BMT shafeligida xalqaro maqom berish taklifi bildirildi. Shuningdek, yig'ilishda jahon hamjamiyati afg'onlar taqdiri, bu mamlakat kelajagi uchun ma'naviy javobgarlikni o'z zimmasiga olishi va bu davlatning qayta izolyatsiya qilinishiga yo'l qo'ymaslik kerakligi eslatildi. Ayni vaziyatda Taliban harakati Afg'onistondagi ayollar uchun universitetlarni yopgani ham ko'plab muhokamalarga sabab bo'lmoqda. Siz bilan Daryo kundaligida Oysanam G'ulomjonova bo'ldi. Bizni ijtimoiy tarmoqlarda ham kuzatib boring.